Endi shuni davosh yerga. Boyna aytdim aka, sizlaringiz bor ekan dedi. Aka boyna aytdim, to'g'rimi o'sha narsa? Aka o'sha narsa. Mayn deb mallab chaqib o'tiribsizlar. Eshitmas kerak aka. Radarga tushgansiz rasmimi? Aka radarga tushgan. To'xta, o'yinga jo'natmadinglar. Nima qilish kerak ana aka? Nima qilish kerak? Oilam bilan beremini xonimda yuraman endi, siz bilan u yoqda arasida. O'tir. O'tir. Siz uchun beraman. Mana assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston fuqarolari. Men hozir uyimdan yotgan joyimdan Navoiy oblgaya telefon qilib, Narpay tumanida avariya bo'ldi deb allab chaqirib olib, mashinamni stoyankaga tiqmoqchi. Mana bolalarim bilan kelib o'tibman, bolalarimni ham anoq qilib. Zvaniyasi leytenant, значок номера 0050. Hozir stoyankaga boryapman. Allab chaqirib oldi. Narpay tumanida avariya bo'ldi deb allab chaqirib oldi. Radarga tushgan ekanman. O'sha radar deb gay xodimlari syomka qilgan ekan menga. Men unga syomka meni qilishga haqqi bormi, yo'qmi? Aytsam haqqi bor deb ketyapti ular. Men mashinani nima uchun bu stoyankaga boryapti? Allab nima uchun chaqirib oldi? Prokuraturada gaplashamiz. Radar bo'yicha. Hammasi ham. Yaxshi bo'ldi. To'xta. Tasta varam sa. Ma abichana yo'q, achira. Avariya bo'ldi deb telefonda Alloh 5-6 marta Alloh meni chaqirtirib oldi. Avariya bo'ldi. Alloh. Aba Narpay tumanida avariya bo'ldi deb chaqirtirib oldi. Narpay tumanida avariya bo'ldi deb chaqirdi. Kim demang menga? Siz Alloh chaqirib olib o'tiribsiz aka hozir. Men ham eshitdim aka, men dedim. Mana bolalarim bilan hozir men kelib o'tiribman mana unga. Tamaydigan joyga, stoyankasiga. Siz aldab chaqirdingiz, nima haqqingiz bor? To'xtamagan bo'lsam sizni yo'lda ushlang meni. Uyimda yotgan joyimdan borku, hech qachon haqqingiz yo'q sizni chaqirtirib olishga. Sizani uydan aldab chaqirib olib o'tiribdi. Avariya bo'lgan, sizlar ana tekshirish kerak ekan deb chaqirib, olib kelib tiqib o'tiribdi endi. O'chirmayman. Doğru.
o'rningizni qafa bo'lyapman. Aka o'rningizni qafa bo'lyapman. Men tushirgan o'tkazdim. Aka men sizdan qafa bo'lyapmanmi? Yo'q. Aka uyda yotgan odam hozir men bir nima bo'lganda nima bo'lardi u yerda, aka? Mening ham syomkalarim bor, uni hech qachon haqqi yo'q meni syomka qilishga. Aka, sizlar disklar bilan ko'rsatib, uydan ahmoq qilib chaqirib, bolachaqam bilan olib kelib qamayapsizlar-da. Aka, meni ham davlat o'qitganda, men ham qonunni bilaman. Lekin sizlarga noo'rin. Noo'rin emas, uni bildirgilari bor. Aka, bildirgilari bo'lsa, mayli men javob beraman. Yo'q, garang emas, aka men javob beraman o'sha narsaga. To'g'ri odamlar. Aka men o'sha yerda sizga aytdim, aka. O'sha yerda aytdim, nima qilmasiz o'sha? Aka dedim, o'tirmasiz, mana shuni tuniyman, lekin dedim, bo'ynagini tashang dedim, tashang. Boringda, o'tiradim. Hozir boringda shu ko'chada o'sha. Radar orasida. Allo! Tushundingmi? Bo'ldi. Tortishib olasizmi? Aka tortishganim yo'q. Dislokatsiyasi nimasi? G'adarni surib o'tib ketgan. Sizlarning haqqlaringiz yo'q dedim. G'adar degan surib bo'ladi, to'g'rimi? Nariyati yo'q, turgan vaqtida o'zini anosi yo'q o'sha yerda ko'rsatilgan. Bugun bizni nimaga ko'rsatmagan? Menda ham video turibdi hali. Men shu nima bo'lay ekan deb ko'rib turibdim. Men prima endi nimaga YouTube'ga tashlayman endi uni. O'shani videoni prima YouTube'ga tashlayman. Nima bo'lgan, nima bo'lgan. Qo'shimcha davosi bilan bu bilan tashlayman. Aka, noto'g'ri qildinglar, men o'sha yerda sizga aytdim, aka, unday qilmang dedim. Men uydan, aka, nima xayollarga borib, uydan telefon qilyapsizlar. Avariya bo'lgan deyapsizlar. Men borku, nima? Qarshi avariya bo'lgan deb gapirgan. Aka, siz aytmagan bo'lsangiz, bo'yinagi Sherbek aytdimi? Aka, men aytdim, to'g'rimi? Uni men borku telefon qilganda men yozib o'tirdim hamma gapni. Men prosta birov o'ynab telefon qilyapti dedim. Vashcha qo'rqib ketdim men, avariya bo'ldi deb. Sizlar meni allab o'g'ilgaga chaqirtiryapsizlar-da, dedim. Bugun stoyankaga olib borib mashina tikyapsizlar. Bu qanday tushunsa bo'ladi? Bildirgan emas, sizlar mashina tikyapsizlar-da stoyankaga. Avariya deb deb qolani hukm paymon qilyapsizlar, tushunyapsizlarmi? Nimalar bo'lib ketishi mumkin edi, aka, yo'ldan. Yosh bolalarim bilan kelib o'tiribman, bular hazillashmaydi ekan-ku. Qayerlarga telefon qilib, shunday shaxs ishlaydimi haqiqatdan bu joyda deb. Ha, ishlaydi. Avariya bo'lgan bo'lsa tekshiradi, pasport anavi pravalarni kopiya qilib qo'yib yuboradi, deyapti. To'g'ri-da, aka. Bizga holat bo'lgan bir chetga tiqraydi. Aka, siz ham ana o'qitashasiz-ku, dejurniydan chiqayapma deb. Qo'l telefonidan siz aytasiz. Qo'l telefonidan. Kimsan sen deyapsiz. Aka, siz qo'l telefonidan chiqqaningizdan keyin kimsan deyman-da. Aka, siz telefondan muloqot qilyapsiz menga. Men sizni kimligingiz qayerdan bilaman telefonda? Sizdan normalni yozasiz. Aka, qarang. Aka, siz borki. Shunday deyman-da, aka, uyga xat yuborasizlar kerak. Mana bozorda. Kelishimda ham oyoq qo'lim qaltirab kelyapti hozir. To'g'risida aka, siz tushmagan bilmaysiz, aka, ayta ishlaysiz. Ana shu kelishimda qaltirab kelyapman. Qancha bular bo'ldi-da? Tushmasdan aka, men bular bo'ldi. Assalomu alaykum aka, qandaysiz, yaxshimisiz? Men gay xodim bilan tortishib qoldim-da aka. Tortishdan maqsad men yotgan joyimda o'zini shaxsiy telefonida telefon qildi-dagina
Bular, bayanagi bizga Ovulgaydan tergov bo'limi, u bu deb telefon qildigan chaqirtirdi. Keyin men ishonmadim-da, endi shaxsiy telefondan telefon qilgandan keyin nimaga unday qilyaptikan deb keyin deb qo'ysang-chi, o'rtoq bir tog'im ana hazillashyapti deb o'yladimdagina uni qo'yib qo'ydim. Keyin bular boshida bayanagi siz palancha rusumli Nexia 3863 rusumli mashina haydovchisi ekansiz. Navoiy viloyati Naripay tumanida dedi, avariya holati bo'lgan, siz srochno anonga kelib keting dedi-da bular o'g'ilgayga. Boyanagida ishonmaganimdan keyin buyoqqa telefon qildimdagina sizlar nimaga bunga aytdim keyin, sen nimaga Obulgaydan chiqmayapsan, shaxsiy telefondan chiqyapsan desam, telefonimiz domashniy telefonimiz buzilgan dedi, shaxsiy telefondan telefon qilyapman dedi. Nimasa dijorniydan chiqaymi dedi. Dijorniydan chiqaymi masa dedim, men sizga ishonmayapman dedi. Kim bular chiqmadi, qarayki, biray anavi bor edi, unga tanish emasdi-yu. O'shandan so'radim, shunday shunday deyapti dedim. Bu aytdim, haqiqatdan o'shanaqa gay bor dedi, bu gayda dedi. Borasiz dedi, pasport anavi prava talon dedi. Nimalaringizdan kopiya qiladi, o'shanaqa avariya holati bo'lgan bo'lsa dedi. Ana qilib o'radi, qaytarib o'radi dedi. Prosta kopiya qilib, mashinani ko'radim, yana bu yoq dedi. Bordim aka Obulgayga. O'shandan Bahodir aka men nimaga Obulgayga? Endi davlat odami. Leytenant zvani ham bor, u bu deb tashadi boynagilar. Endi davlat odami chaqirgandan keyin men to'g'risi aka men qo'rqdim avariya holati bo'lgan deganga. Meni nima daxlim bor ekan deb o'yladim avariya holati. Endi o'sha yerdan o'tgan bo'lsam, bironta nima ko'rgansanmi? U bu narsa so'ray chiqar endi davlat odami, organ odami deb men bordim aka Obulgayga. Bordim, bular borgandan keyin boynagiday boshida tushunmayman aka, nima qildim aka dedim, uzr dedim. Boyna sizlar nima qilmagan ekanman qo'l telefonda nima qilganlar, telefon qilganlaringiz uchun men sizlarni ana o'rtoq portam deb o'ylabman, ana sal tushunmasa ko'l uzr dedim. Shunda bular nima avariya holati bo'lganmi, nima desam, yo'q dedi. Hech qanaqa avariya holati yo'q. Siz aka dedi, radarga tushgansiz dedi. Radarga tushganman, qaysidir hafta tushganman, o'shani qog'ozini chiqarib, rasmini chiqarib, meni ustimdan bayonnoma tuzganmi, bular qarachu yashirincha meni kameraga olgan. Boynaga radarga tushganman, men bularga hujjat taqdim etmadim, chunki dislokatsiyalari, nimalar, radarni sertifikatlari xato bo'lgani uchun siz to'la javobga talabga javob bermaysiz-ku deganman-da endi, o'shanday gaplar bo'lganda endi. Ja qonunni zo'r bilmayman-ku, endi o'zimcha anov quludim, sizlar o'shanday shunday, sizlarki manovlaring noto'g'ri-ku, qani video kameralaring deganman. Bular bu gay degan, qarachi bu videoga tushirib olgan, bular disklar bilan, bayonnomalar bilan meni Obulgayni oldida mashinamni stoyankaga olib bormoqchi bo'lyapti. Kim aytdim, stoyankaga olib boradigan bo'lsangiz, siz nimaga meni allab chaqirib oldingiz uydan yotgan joyimdan? Men ahvol vobshe yomon ahvolda bordim-da, avariya bo'lgan, u bo'lgan, bu bo'lgan desa, oyoq qo'llarim qaltirab, boynak Obulgayga bazir bordim-da shahar ichida, mingta svetofor bor ekan. Bordim Obulgayga, bordim, lekin boynagiday ular aytgandan keyin mashinani stoyankaga qilamiz, stoyankaga tiqamiz dedi. Rulga o'tirmoqchi edi bu. O'zim olib boraman, lekin dedim, sizlar bilan dedim tegishli joyda gaplashaman aka dedim prokuratura. Siz birinchidan dedim, siz meni allab chaqirib o'tiribsiz Obulgayga dedim. Ikkinchidan dedim, siz nimaga stoyankaga tiqasiz? Bu men radarga tushgan bo'lsam dedim, mana qog'oz turgan ekan dedim, men qoninga bo'ysunaman. Ishtirofi bo'lsa to'layman dedim. Lekin sizlar dedim, nima deb stoyankaga tiqasizlar hozir dedim, bola chaqam bilan kelib o'tiribman dedim. Bular stoyankaga olib borib aka qarachi stoyankaga tiqdi. Keyin aka bular stoyankaga mashinani qo'ydi, bizlar stoyankaga bormasdan oldin o'zi videoga olib boshladim. Boynagi stoyankaga mashinani tiqdi. Tiqqandan keyin men video syomkaga olayotganimdan keyin boynaginday boynagi gaplar aytdim, senga haqqing yo'q edi, unaqa bunaqa degandan keyin meni bu chetga tortdik aka, qarachi chetga tortib aka buyoqqa keling deb stoyankachidan boynagi gayd oldiga qaytdan boramiz dedi, bitta protokol qiladi dedi, aka qo'ying dedi, unaqa bunaqa dedi, bular qaytarib meni stoyankadan chiqardi aka. Obulgayga bordim. Obulgayga borganimdan keyin boynaginda tortish bo'ldi aka. Siz haqqing yo'q, unaqa bunaqa. Seni dedi, nima na prinsip olib vobshe boshqacha gaplar gapirib yubordi-da bular menga. Men vobshe davleniyam oshib ketdi aka. Bular qilyotgan qilg'iga. Obulgayda bo'layotgan, Navoiy viloyat Obulgayda bo'layotgan voqea. Obulgayning oldida bo'layotgan. Shundan bular menga aka bosim o'tkazib boshladi. Boynagi qog'oz yetib tashlayman, bitta protokol qilaman dedi.
radar to'laysan dedi. Men aytdim ki, qonun asosida ko'ring dedim, to'layman dedim, qonunni buzgan bo'lsam dedi. Lekin bu boyanagidek qayta-qayta keyin izimdan telefon qildi. Keyin asli rayonni bolasman, rayondan nachalnik militsiyaga telefon qildirdi bular. Xullas aka undan keyin meni davlenam oshib ketdi. Men boyanagi protokolni qilmayman, protokolga qo'l qo'ymayman dedim. O'sha yerda protokol qilay ekan menga Olgayda. Aradan necha kun o'tib ketgan u. Endi qiladigan protokol. Qiladigandagini to'lov to'latdiray ekan shu yerda. Bosib o'tkazib boshladi. Undan davlenam oshib ketdi aka, men mashinani mindimdagini shahar ichidan uygacha aka, oyoq qo'lim qaltirab, men hozir bazir keldim uygacha aka. Qusib yo'llarda burunlarimdan qon oqib, вообще ahvolim og'irlashib ketdi, vobще ana davlenam oshib ketdi aka. Qilgan qiliqlariga. Undan keyin skoriyaga telefon qildim, skoriy keldi, dori berdi, ko'ldirmoqchi bo'ldi. Bo'lgan voqea shu 3 oy oldinmi, 2 oy oldin. Navoiy viloyatida Kalmixga, Navoiy viloyatidan Kalmixga ketadigan trassada superkanda radar qo'yilgan edi. Shu radar to'xtatuvdi meni. 81 tezlik yurdi. Mana hujjatlarni so'radim, sertifikatlar, nimalar, nariyatlarni so'radim. Hech bularning hujjatda bir ikkitasida xato chiqdi. Hujjatni taqdimam etmadim-da o'sha payt. Xato turishing xato. Ana rad turgan radaring yashirin holatda turibdi-ku, nimaga yashirin holatda turibdi? Mashinaning nimaga sirenasi yoqilmagan? Shunday gaplar qildik. Ketdim o'sha payt bu gay cho'ntagiga oldi, cho'ntagiga meni videoga olganda, videoga olib olgandagina Obulgayga olib kelib taqdim etganda, aradan 1.5 oymi, 2 oy o'tayotgandan keyin Obulgay meni o'sha disket bilan disketga zaps qilib olgan, men o'sha telefondagi narsa. O'sha bilan meni qo'rqitib 1.5 oydan keyin, 2 oydan keyin yana protokol qilmoqchida. Shunday qilib Narpay tumanida avariya bo'ldi deb Nexia 3 rusumli avtomobillarni Navoiy viloyatida yig'yapsiz, Olgayga surishni kelmasangiz bo'lmaydi deb 2-3 marta telefon qilib chaqirib oldi. Aldab. Chaqirib oldidagini chiroyli bir bayonnoma ruchkada tuzgan, bitta diskni ko'rsatdi, ichida nima bor ekan bilmayman. Mashinada stoyanka dedi, men bo'ysindim, men o'rgan odam, Olgaydim odam. Stoyankaga olib bordim. Shundan videoga olib boshladim. Stoyankaga olib borib o'ynaganda aytib, garuch ahli yetmadi bilan qo'yib yubordi. Obulgaga borib, mana Sherbek bilan uchrashing. Naqa bunaqa dokumentlar berib, qaytib oldimga o'tirib, Obulgaga keldim. Keling, bitta protokol qilaylik. Unda ish qilmang deb. Mazam qochdi lekin o'sha payt uyga kirib skoriy ham chaqirgan. O'sha kun. Arxamdan Kalmix tumanining nachalnik gayigacha menga telefon qildi. Bor, unday qilmagan. Degan maqsadda. To'g'risiga o'shandan keyin men mashina haydashni ham вообще men bezganman-da. Xafa bo'lmasin, yaxshi gaylar ham bor, yomon gaylar ham yo'q emas-da ko'pchilik. Mashina haydashdan вообще zerikkan. Unga ham bunga ham protokol qilavermaydi-da. Jonimga tekkandan aytibman. Obulgay qilib o'tirgandan keyin ana shuni Obulgay deb xodimlar qilib o'tirgandan keyin boshqalar nima qilmaydi. Yoshi qarach mashina menman. Mashina sotishga qo'yganman-da avtoilon. Mashina sotsam mashina. Mana shunday kerak yo'q. Bunday qilmanadigan bo'lsa mashina.